Bu she'rimiz yozilganiga ancha yil bo'lgan. Ey chiroqchi el otasi, hokim ota yurt kattasi, Qo'riqsoy el yo'l xastasi, asfalt qiling yo'limizni. Moshin minsak og'riydi bosh, tog' ahlimiz bordir bardosh, chiqar bizga qachon quyosh, asfalt qiling yo'limizni. Murojaatni sizdan boshlay, yomg'ir yog'sa balchi g'uloy, yozda changu g'uborga boy, asfalt qiling yo'limizni. Siz o'tirgan kursilarga kim o'tirdi, kim quturdi, ravshan kamol bozor qurdi, asfalt qiling yo'limizni. Duo qilsin yoshi qari, aziz joylar bizda bari, e'tibordan qoldik nari, asfalt qiling yo'limizni. Dard aytamiz otamiz siz, qadam qo'ysak qoladi iz, kim kimlarga aytildi yuz, asfalt qiling yo'limizni. Ishonchimiz sizdan ota, belni bog'lang bo'lar zota, ming she'r yozdim yota yota, asfalt qiling yo'limizni. Ziyod qilsin umringizni, birga yedik nonu tuzni, shoir qildi shu yurt bizni, asfalt qiling yo'limizni. Chiroqchi tumanida Qo'riqsoy degan qishloq bor. Undan ko'p qadimiy obidalarimiz, ziyorat qiladigan joylarimiz bor. Nasib bo'lsa yo'llarimiz asfalt bo'lsa, mana shu keladigan sayyohlarni biza qabul qila olamiz. Nasib bo'lsa, Xudo xolasa yo'limiz asfalt bo'lib qolsa, sizlardan yana ham iltimos, mana shunga yordam qilingizlar Qo'riqsoy ahliga.